Qishloq Yangiobod deyiladi. Ikkita ko'cha birlashib, o'zimiz hisobimizdan pul yig'ib, mana shu podstansiyani o'rnatdik. Necha yildan beri faqat va'da-va'dadan charchab ketganimizdan oxiri o'zimizni yonimizdan mana shu podstansiyani o'rnatdik. Pul yig'dik o'zimiz. Qancha bo'lgan o'zi ham keldi. 500 mingdan yig'dik. 500 mingdan yig'dik. Lekin natija bo'lmayapti. Yetta qilamiz, indan qilamiz, va'da qildik. Faqat to'kka ulash qoldi, ulash ishlar qolgan. Shuni bajarib berish kerak elektrosit. Tumanda 12 ta stavbaga kuch yetmayaptimikan? 2 yildan beri aldab kelyapti bizlarga. Qachon bo'ladi endi bu? Hokim va'da beruvdi. Hokim va'da berib ketgan. Bo'ldi-ku beraman, stavbalarni ham beraman. Hokim bo'lamiz, o'zi 10 noyabrga dedi, 10 noyabr ham bo'lmadi, keyin o'zimiz sotib oldik. Uni ham men o'rnatib bermayapti. Endi bilmasam qayerga murojaat qilsak ekan. Odamlarda ham sabrini oxiri bo'ladi. Buncha darajada uzoq vaqt kuttirishim yaxshi emas o'zi. 2 yildan beri chopamizda, ha? Oxir o'zimiz oldik, sotib oldik, ammo natija yo'q, men o'rnatib ham bermayapti. O'rnatdik o'zimiz yonimizdan faqat sim to'rt stolpa xabi, 1-8 ta stolpa kerak, sim kerak. Stolpa kerak, sim kerak. Sen bayıldın, sen bana sen kimsin?